assalomu alaykum man halilova gulchehra yoshim oltmish ikkida riomet klinikasiga hvo yomon ahvolda kelgan edim manga umurtqada sinish diagnozi bilan kelgundim kuchli og'riqlarim bor edi bu yerga kelganimda man tekshiruvdan o'tkazdilar mrt nimкаlani ko'rdilar manda sinish borligini aniqladilar keyin shu yerda manga muolajalar yozdilar ularni tavsiyalari bilan shu yerda лечеenия olishni boshladim mana o'n kun bo'ldi lekin bundan oldin man bir oy oldin kuchli og'riqlar bilan yurdim bir nechta işte, shifoxonalarga murojaat qildim u yerda hamma doktorlar manga operatsiya qilinishi kerakligini aytishdi işte, tavsiya qilishdi işte. lekin operatsiyadan qo'rqdim keyin bu klinikani eshitib bu yoqqa keldim bu yerda shu malakali shifokorlar ham hammaligi manga maslahat berishdi yaxshi tavsiyalar berishdi shularni tavsiyalari bilan леченияlarni boshladim bu yerda asosan lfk bilan davolanilar ekan bir kurs lечения olib ko'ring operatsiya qilinishi shartemas deyishdi maslahat berishdi shu bilan menga umid berishdi mana kelganimga o'n kun bo'lgan bo'lsa man yaxshi tarafga o'zgarildi og'riqlarim deyarli yo'q hozir ancha yaxshi foydasi bo'ldi boshida kelganimda o'zim ham ikkilangan edim qanaqa qilib bu umurtqa pog'onasida sinish bo'lsa bu fizkulturalar bilan tuzalarmikinman de degan gumonda edim lekin mana hozir shu o'n kun mobaynida o'zimda juda katta o'zgarishlar bo'ldi man bu bu yerdagi леченияlardan hamma doktorlardan juda yam xursandman bu klinikaga kelganimdan xursandman malakali shifokorlarimiz har doim tepamizda o'rgatib hamma mashg'ulotlarni to'g'ri bajarishimizda yaqindan yondoshib yordam berib maslahatlari tavsiyalari bilan yonimizda turgan usmonov murodxon shifokorlarga yana yorqinjon hamshiralarimiz go'zalxon sadoqat xonlar hammaliga juda yam yaxshi qarashdi hammaliga o'zligini ishlarini iş, ustalari ekan hammaliga har bir kasalga alohida e'tibor berib har bitta ishlarini o'zligi sidqidildan bajarishar ekan man bu klinikaga kelganimdan juda yam xursandman klinikadagi hamma xodimlarga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman hammalariga kattadan katta rahmat man ishonmagan edim bunchalik bu o'n kunda davolanishimni gumonda edim lekin mana o'zim shu narsaga amin bo'ldim avvalambor hech kim kasal bo'lmasin lekin hammaga manga o'xshab bel og'rig'i grijalar bilan kasallangan hamma bemorlarga shu yerga kelib davolanishinglarni maslahat beraman klinika xodimlariga katta rahmat ishinglarga rivoj omad xayrli savobli ishlaringlarda alloh sizlarga madadkor bo'lsin rahmat hammanglarga